Assalomu alaykum. Kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda Diyor yangiliklar informatsion dasturi studiyada boshlovchi Dilorom Qayyumova. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tashabbusi bilan yurtimizda faoliyat yuritayotgan jurnalist va blogerlar uchun press-tur tashkil etildi. Sardoba suv omborida yuz bergan texnogen oqibatida talofat ko'rgan hududlarda o'tkazilgan jarayonlar tafsiloti bilan muxbirimiz. Press-turdan ko'zlangan asosiy maqsad bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan talofatdan zarar ko'rgan aholi uchun ajratilgan subsidiyalar hisobiga tashkil etilgan ish o'rinlarini jurnalist va blogerlarga tanishtirishdan iborat edi. Dastlab qalam ahli Oqoltin tumanida joylashgan Oqoltin Sport Level poyabzallar ishlab chiqarish korxonasida bo'lishdi. Uch aka-uka Mavlonovlar ishni oddiy kasblik kasbidan boshlashgan. Bugun ular vazirlik tomonidan ajratilgan 124 million so'mlik subsidiya hisobiga o'zlarining ishlab chiqarish korxonasiga ega bo'lishdi. Oyoq kiyimlarining narxi 100 ming so'mdan 100 AQSh dollarigacha. Bu yerda 200 xil turdagi poyabzallar ishlab chiqariladi. Kooperativda subsidiya mablag'larini olib, har bir xodim uchun 2 450 ming subsidiya mablag'i olib, shu tumanimizda ishsizlik darajasini sal bo'lsa ham kamaytirish uchun shu ishlab chiqarishni kengaytirib, rivojlantirishda davom etyapmiz hozir. Kelajakda ham shu yilni o'rtalariga borib, yana 100 nafar xodimni o'zimizni tumanimizdan olib ishlab chiqarish ham o'zimizni ishlab chiqarishni ham kengaytirib rivojlantirib xohlasa jahonda ham chiqamiz. Tadbirkor ajratilgan mablag' hamda bankdan olgan krediti evaziga bugun 51 nafar yoshning bandligini ta'minlagan. Navbatdagi ishbilarmon ayol Matluba Ergashova ham ajratilgan subsidiya evaziga 31 nafar ayollar daftarida ro'yxatda turgan xotin-qizlarni ishli va daromadli qildi. Press-tur ishtirokchilari uchun qiziq mavzu topildi. Tuyaqush yetishtirish. 223 million so'm qiymatidagi ko'mak evaziga Doniyor Toshpolatov ham tuyaqushlarni ko'paytirishni yo'lga qo'ygan. 100 nafar kooperativ a'zosini ish bilan ta'minladik, uyda bandligini ta'minladik. Hozirgi kunda 100 ta odamni 800 ta odamga ko'paytirib, 800 nafar odamga jo'ja yetkazib berdik sinov tariqasida bu. Jurnalist va blogerlar hududlarda suv toshqinidan so'ng aholi uchun tashkil etilgan massivlar bilan yaqindan tanishdi. Mirzobod tumanining Yangi O'zbekiston massivida bunyod etilgan ko'p qavatli uylarning yerto'lasidan oqilona foydalanib kelayotgan tadbirkorlar anchagina. Vodiylik Mansur Xoldorov ham 360 million so'mlik subsidiya hisobiga ayollar daftaridagi xotin-qizlarning bandligini ta'minladi. Talofat ko'rgan hududlarda vazirlik tomonidan aholi xonadonlariga bir sotixli issiqxonalar qurib berilgan. 1840 ta panelli uylar, ya'ni o'sha qisman talafat ko'rgan uylarni mana butun prezidentimiz tashabbuslari bilan butun viloyatlardan quruvchilar kelib ta'minlab berildi. Ana shu xonadonlarga bir sotixdan issiqxonalar qurib berildi. Buning uchun bandiga ona jalmasdan qariyb 9 milliardga yaqin mablag' ajratildi. Bundan tashqari o'sha Mehnat vazirligi tomonidan, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan o'sha viloyatlarga borib, aynan vodiy viloyatlariga borib tadbirkorlarni aynan mana shu yerlarga jalb qilishi bu juda yaxshi natija. Bundan tashqari ana shu ishlar samarasi o'laroq bu o'sha yoshlar daftariga kirgan, temir daftariga kirgan, ayollar daftariga kirgan o'sha yoshlarni, ayollarni ish bilan ta'minlashga olib kelyapti. Mirzobod tumanidagi Haqiqat mahallasida yoshlarni kasb-hunarga o'qitish markazi tashkil etilgan bo'lib, bu yerda ko'plab yigit-qizlar kasb-hunarga o'rgatilmoqda. Albatta, amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar natijasida ko'plab fuqarolar ishli va daromadli bo'lishmoqda. Press-tur yakunida ishtirokchilarga aholi farovonligini oshirishga qaratilgan boshqa loyihalar xususida ham keng tarzda ma'lumotlar berib o'tildi. Nozik xilqat vakillari bo'lgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyat hayotida faolligini oshirish, bandligini ta'minlash borasida bugungi kunda viloyatimizda bir qator ishlab chiqarish korxonalari foydalanishga topshirilmoqda. Mavzuni hamkasbimiz Sanjar Toshpolatov Sayxunobod tumanida ish boshlagan tikuvchilik korxonasi misolida davom ettiradi. Joriy yilda Sirdaryo viloyatida 34 ming nafardan ortiq fuqarolar uchun yangi ish o'rinlari tashkil etiladi. Bunda asosiy e'tibor ijtimoiy ahvoli og'ir, temir daftariga kiritilgan ayollar va yoshlarni kasb-hunarga o'rgatish, subsidiyalar ajratish, haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilish, yangi korxonalar hisobiga muqim ish o'rinlarini yaratishga qaratiladi. Bugungi kunda bu borada barcha hududlar o'z rivojlanish nuqtalarini belgilab olganlar, imkoniyatlardan kelib chiqqan holda ishlab chiqarish korxonalarini tashkil etmoqdalar. Masalan, Sayxunobod tumanining Farovon mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Lili Textil korxonasi yangidan barpo etildi. Natijada mahallaning ayollar va yoshlar daftariga kiritilgan 60 nafardan ortiq aholisi ishli bo'ldi. Mazkur loyihaga tadbirkor Bahodir Sindorov tomonidan 2 milliard so'm sarflandi.
Natijada 200 o'rinli tikuv trikotaj fabrikasi barpo qilindi. E'tiborli tomoni, korxona oyoqqa turib olguniga qadar Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi qoshidagi jamoat ishlari jamg'armasi mablag'lari hisobidan 75 ta tikuv mashinalari ijara asosida xarid qilindi. Ishchilar oyliklarini olgunlariga qadar maoshlari ham to'lab beriladi. Ayollar daftarida, temir daftariga tushgan ayollarimizni ish bilan ta'minlash maqsadida mana bugungi kunda shu hozir o'qish, o'rgatish ishlari boshlangan, yakunlanib qoldi hisob. Endi Bahodir aka, mana qarang, har bir tadbirkor ish boshlashdan oldin uni sotishni ham o'ylaydi-da. Siz qaysi bozorlarga mo'ljallayapsiz bu yerdan chiqib? Biz asosan eksportni mo'ljal qilganmiz. Biz asosan eksport qilishni shu MDH davlatlariga, Rossiyaga eksport qilishni o'zimizga maqsad qilganmiz. Aytish kerakki, tikuvchilarning 150 nafari tumanda joylashgan kasbga o'rgatish markazlarida ushbu yo'nalishdagi o'quv kurslarida ishtirok etib, hunar o'rgandilar va Bandlik boshqarmasi tomonidan ularning stipendiyalari to'liq to'lab berildi. Buning natijasida mablag'lari tejalgan tadbirkor bankka kredit so'rab murojaat qilishiga ham ehtiyoj qolmadi. Shu kungacha ishsiz edim, yoshlar daftarida turar edim. Hozirgi kunda mana shunday chiroyli korxonaning ishchisiman va men bundan faxrlanaman. Bugungi kunda hududlardagi sektorlar tomonidan temir daftarga 1422 nafar, ayollar daftariga 23067 nafar va yoshlar daftariga 23320 nafar fuqaro kiritilgan bo'lib, yil yakuniga qadar 3ta daftarda faqat 4287 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj va nogironligi bo'lgan fuqarolardan tashqari barchasini qo'shimcha daromad manbalarini hosil qilish hisobiga daftarlardan chiqarish maqsad qilingan. Dasturimiz davom etadi. 2020-2030 yillarda maktablarda rus tili fani va umumta'lim fanlarini rus tilida o'qitishning sifatini oshirish borasida qator loyihalar hayotga tatbiq etib kelinmoqda. Ana shunday loyihalardan biri to'g'risida navbatdagi lavhamizda so'z yuritiladi. Mamlakatimizda yashab faoliyat ko'rsatayotgan turli millat vakillarining ma'naviy dunyosi, e'tiqodi, o'z tilida ta'lim-tarbiya olishi uchun istiqlolning dastlabki kunlaridan boshlab keng yo'l ochildi va ushbu yo'nalishda muayyan natijalarga ham erishildi. Ayniqsa, ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar aynan turli millat vakillarining o'z tili taraqqiyoti uchun ham muhim omil bo'lmoqda. Hozir loyihani biz 2-chi bosqichidamiz. Loyihamizning 2-chi bosqichida viloyatimizga 4 nafar rossiyalik o'qituvchilar tashrif buyurgan. Ular Bayavut, Xovos, Sardoba va Sirdaryo tuman umumta'lim maktablarida o'z ish faoliyatlarini davom ettirmoqdalar. Shulardan biri Nikanorov Sergey Anatoliyevich. Ular 5-chi sinfdan 11-chi sinfgacha bo'lgan o'quvchilarga rus tili va adabiyoti fanidan dars berib kelmoqdalar. Sergey Anatoliyevich nafaqat dars bilan chegaralanib qolmasdan, balki maktabda tashkil etilgan rus tili to'garaklarida ham faoliyat olib borib, rus tiliga qiziqishi baland bo'lgan o'quvchilarni bilimini oshirishda o'z hissalarini qo'shmoqdalar. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi tomonidan Rossiya ma'rif vazirligi va San'at, fan va sport xayriya jamg'armasi hamkorligida 2020-2030 yillargacha ta'lim tizimiga zo'r loyihasi tatbiq etiladi. Birinchi kelganda o'quvchilar xursand bo'ldi. Hozir ancha o'quvchilar o'rgandi. Darslarni avvalambor tahlil qildi u kishi. Xulosalab chiqdi, o'rganib chiqdi o'quvchilarni, keyin dars o'ta boshladi. Kelishilgan holda qo'shimcha to'garak o'ta boshladi. To'garaklar ham juda qiziqarli. Biz u kishining kelganidan juda xursandmiz. Shu maqsadda Sardoba tumanining 16-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida dars berayotgan tajribali pedagogning ish uslubi keng targ'ib qilindi. Zo'r loyihasining ahamiyatli jihati shundaki, ikki mamlakat o'rtasidagi ta'lim yo'nalishidagi hamkorlik ham yanada mustahkamlanadi. 10 yilga mo'ljallangan loyiha doirasida har yili O'zbekistonga 100 nafardan rossiyalik tajribali pedagoglar hamkasblari bilan hamkorlikda faoliyat olib borishadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur.